Assalomu alaykum do'stlar. Biz bugun Vengriyani kezib chiqamiz. Bugungi shahar Debrecen. O'sha hozir biz avtobusga chiqdik. Ketyapmiz. Bo'ydoqlar hammasi avtobusda ichi. O'sha o'zimiz Toshkentdagi avtobuslarga o'xshaydi. Boy bo'lsin. Qisqarli faktlarni aytib ketaman. Avtobusda tartibga rioya qilishgan bizga ko'ra. Ya'ni faqat oldindan chiqiladi orqadan boshqa eshiklardan tushiladi. Oldi chiqsa o'sha siz o'sha validation, ya'ni o'sha bilet sotib olasiz. Yoki bo'lmasa o'zini ilovasi bor bu tabishku. O'shanda strik kodni skaner qilib tiketni, biletga pul to'laysiz. Shunisi sal qiyinroq ekan, ya'ni Toshkentda shunchaki karta urib o'tkazish osonroq. Bu yerda shunisi qiyinroq. Shaharlararo poyezd yaxshi rivojlangan ekan. Kuniga 3 yoki 4 martadan qatnaydi. Unchalik qimmat emas. Ikki qavatli. Hoppa. Hozir shunaqa bilet sotib oldik. Hungarian Pass dedi. Bir oycha poyezd, avtobus, tramvay o'shalardan tekinga foydalansa bo'ladi. Shuncha kartani foydalanadi. Arzon. Unchalik arzon bo'lmaydi. 2000 forint, $7. $7 bir oy. Yaxshi. Agar single bittalik bilet oladigan bo'lsangiz, undan qimmatroq tushadi. Bitta avtobusga hozir masalan 500 forintga chiqdik. 500 forint bu bizning pulga 17 mingcha to'g'ri keladi. Ya'ni biz avtobus pulini 10 marta qimmat. Toshkentga nisbatan to'g'ri. Toshkentda 1700 so'm. 2000 bo'ldi. Poyezd holati menimcha puliga arziydi. Menimcha undan ham yaxshiroq. Hozir ichini mavzu qilaman. Ko'ramiz. Hozir o'tiribdi. O'rtoqlarni yo'lda o'tiribdi. Joy. Ko'rsatib ketadi. Hammasi. Даже разведкасы ham bor. Он, наверное, еще быстрее. Debrecen короче, что-то выше вышел. Burnout ты должен дать. Harakatni boshladi. Ovozsiz. Balkim shunga bo'lsa kerak, ko'p odamlar chekadi. Ya'ni atmosfera har doim depressiya, yolg'izlik atmosferasini berib turadi. Poyezd hozir 120 tezlikda ketyapti. Biz yarim soatda manzilimizda bo'lamiz. Manzilga yetib borguncha katta xonamizda yotganda uxlab ketamiz. Yonidagi joylarda hech kim yo'q.
Do'stlar, o'zim yana bitta qiziq fakt. Hamma avtobus, poyezd, metrolarda Wi-Fi'lar bor. Ulardan foydalanish bepul. Shu jihatda yoqqan. Hozir biz yana bitta bekat qolibdi. Bu yerga yetib keldik. Скачать, а у меня прошка. Yetib keldik. Ketdi. Положи, кстати. Еще бегали. Они в Венгрии Which side? This side? This. Илона Маска тоже есть, там у нас человек. Shu Braziliya joylari. 30 метров забираю. Eshiklarda ham o'z Говоришь про Дебрецен, и там туман. when it stops, you open the door. Let's go. Lek hazada bunchalik tuman yo'qda lekin. Debresenga ikkinchi marta kelishim. Birinchi marta kelganda issiq kunlarda keldim. Hozir yangi yil atmosferasini ko'ramiz. Bu shu vokzalda ichki ko'rinish. Ну, chiroyli. Chiqishingizga уже tramvay. Hozir tramvayda. Tramvayda ketamiz. Qo'rqinchli atmosferani berib turar ekan. Urushdan qolgan binoga o'xshaydi. Ularga ham alohida e'tibor berildi. Bu velosiped uchun, bu piyodalar uchun, bu mashinalar uchun. Keng. Bu yerga kechqurun kelish kerak degan, kechqurun vaqt atmosferasini bersa kerak. Chiroyli. Buddalarni nimasi? Ama o yarmarka. Tamam. Kanki uchiramiz hozir. Bizni maqsad ham shu edi.
Bitta odamchalar ham kanka joyga. deb o'ylabdim Allah. For two, yeah. Oy. Be careful. А как, блядь? Gazini qo'shilashimiz hozir. Kanka tushdi bilmaymiz-ku, o'rganamiz. O'tgan safar oxirgi marta mana shu qoshda tirt paydo qilib olganman. Ну по ногах ходит или нет? Ko'ramiz endi bunisiga qo'yib olsam Да, ходит. chiroyli bo'lib qolar ekan. 41. Kirishimizga yangilab qo'ydi hozir. Startda turibdi. Kankalar tayyor. Sizlar bilan hozir tutorial qilamiz. Qanaqa uchishni o'rgataman. Birgalikda o'rganamiz. Botga o'xshab turibmiz. Hatto yosh bolalar maza uchib, bolalar turishmoqda. Naučil. Анонс. Когда вам разрешается закрытие суда? Ну, а где? Telefonni sindirib qo'ymasam bo'ldi. Atak praktika qilib ancha o'rganmoqman. Такой звук. И huzur do'stlar, biz qishloqimizda. И uchini ho'l qilib ketishdi. Voy, bir qo'l oyoq Так, я могу забирать чьи коньки? Hammaga rahmat o'zi. Yanki zo'r bo'ldi. Boshida ucholmadim. Praktika bab odamni nima qiladi? Kuchli qiladi. O'zi ketyapmiz. Voy bo'lsin. Boshida o'zi charchab qolgan. Nimadir deb qo'y. Nima qo'y? Bilmayman. Assalomu alaykum. Atak bu xonadoshim. Qirg'izistondan qirg'izcha gapiraveradi, bir-birimizni tushunaveramiz. To'g'rimi? Albatta. Bu menga rus tilini o'rgatyapti, turk tilini o'rgatyapti, qirg'iz tilini o'rgatyapti. Bittada 3 ta tilni o'rganyapman, qani. Oy, to'y bo'lyapti ekan. Kerim bilan kuyov. Даже tramvay odamlarga to'xtayapti. Tramvay, mashina emas. Odam qadrini o'zlaring tushunib olaverasizlar mana shu yerda. Hozir endi turkishga Ottoman donerimiz. Kettu. Спасибо. Во, yangi atmosfera. Go'sht yemaganiga ancha bo'ldi. And this, yes, from this, and some onions, please. Yeah, it's on. Thank you. Mana yaptı bu. Joy yo'q ekan. Yoqimli ishlaqa. Nima qoldimi YouTube'ga qarab. Qolib to'yga ketdi ham.
Men buni kirishda turkish deb o'ylabman. Otdaman turku, lekin o'zi German doner ekan. German. Qaytishga bo'lsa ham zo'r ekan. Joni stolda. Mana o'g'il bolalarga nima kerak? Aha. Michkalik mana. Hoppa. Joy kattaligini qarang. Dal chiqib ketgan. Oxirigacha. Уже tungi atmosferasi boshqacha bo'lyapti. O yerda Zaks bor ekan. 2-3 marta kelin ko'rib o'tib ketdi. Bu akaxon kim ekan? Cho'kanay. Tempolom. Vengercha so'z. O'zbekchasi nima? Xristianlardi church. Shu bilan уже Debresenga sayohat tugadi. Qaytib ketyapmiz. Rahmat hammaga.